5,5 debdi ukam. 5 550 000 sotganini ko'ribsiz ham. Bu narxni ko'rmayman. Men отдельно savdo qilaman. Bulardan men arzon sotaman-da. Men 5,5 dedim, tushib beraman. To'g'riga to'g'ri keng beraman baraka. To'g'ri shuni. 50 ming, 5 ming, 10 ming qiladigan bola emasman. Yosh savdogarman, dagarman. Раз dagar bo'ldim, dorodan och savdo qilyapman, dakan sochaman. O'rtada olamiz. Qanchadan? 5250 tami? Xursand bo'lasizmi mana aka? To'g'ri, to'g'rigina barakasini bersa. Mana chaqiringlar, yuklab beramiz. Savdoni ustiga keldingiz, ikkitasini 52,5 qilib berdim. Shu qo'ylar ichida hammasidan tanlab oling, 52,5 dan tanlab oling aka. Bozorda ham bermaydi. Bozorda ham 57, 58 sotadi. Bu bozor emasda, solyapti, arzonligi uchun kelyapmiz. Garantiya bergan ishonimli, доверие borligi uchun. Oling, maza qilib 52 dan 52,5 dan zo'rini tanlab oling, pastidan chiqarib beraman desangiz, pastidan chiqarib beraman, 5 milliondan chiqarib beraman. Men ochiq savdo qilaman. Foyda qilyapman ozgina, ammo ko'p emas. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri beraman. Доставка sigacha 3 kun sinov jon Alloh tutgan. Hammasi. Nechta bersinlar, Ruslan? Tanlaganingizni chiqaring, краска sipa baraka. Ikkita? Ikkita to'rt tishlilar ko'rsatib. Barakam aka, xursandmisiz? Ikkita zo'rda mana aka, barakasi bersin. Akamizga ikkita bitirib, bu akalarimizni сразу 5250 ming so'mdan bitirib berdik. Manzil qayda aka? Chustda. Chust tumanidan kelishibdi, kanalga obuna bo'lgansiz, kuzatib yurib. Aka, реальный akami? Telefonda chiqyapman. Aytdim, holatini ko'ryapsizmi? Haligi o'yin po'yin emas akami? Sirg'ali kak bo'ladi. Akalar, 5 million 250 ming so'mdan, доставка si ichida. Akalarimizga mana Qirg'iziston qo'ylarini bo'g'ozlardan 3 dona qilib berdik. 5 million 250 ming so'mdan akalar. Kech bo'lsa ham доставка largacha qilib jo'natib beramiz. Uchta zo'rini tanlab olishadigan bo'ladi. Aklarimiz Andijon Oltinko'ldan kelishibdi. Kanalni kuzatib kelyapsizmi aka? Ha, mana Allohga shukr, shunchalik hurmat xonadonimizga kelibsiz aka. Bularga ikkita, akalarga ikkita, сразу ikkovlan to'rttalarni bitirib berdik. Zaminus kanalimizga obuna bo'lib, yurakchani qizartirib esdan chiqmas. Akalar, uyga kelib olsangiz, telefondan ko'ra 100 ming, 200 ming, 300 minggacha chegirma qilib beramiz akalar. Sababiki 100 yuz tanishsak, ertaga доверие, bir-birimizga ishonch ortadi akalar. Uyni ko'rasizlar. Bir piyola hatya bir choy ichib ketasizlar akalar. Layk bos esdan chiqmas akalar. Barakasini bersin aka. Xudo xohlasa. Hoji akalarga bitirib berdik. Доставка larini qilib beramiz. Бесплатно 12 ta viloyatga akalar.